Kerak emas, aka. Man Tushundim. Man sizni hozir boshqalarga telefon qilishaman. Yo'q, bo'ldi, o'zingizni bosing. Qilmang, aka. Ichkariga kiraylik. Bitta shuning uchun siz nima? Jari maydoniga kiring, jari maydoniga kiring, kirib gaplashaylik. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yaxshi. Nima, bitta choy bersak sizga, qanday deysiz? Nima deysiz shu kerak? Qani, Buxoroga kelibsiz. Ha, chiqingchi, jari maydondan chiqingchi, qani? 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 Qo'lingizni oling. Ha, uzr, ha. Qo'lingizni oling. Hop. Shu narsa bormi? Qo'li tutish mumkinmi? Gay qo'li tutish mumkinmi? Yo'q. Men oddiy fuqaroman. Nima qo'lim tutyapsiz? Yo'q, bo'ldi. Siz gaplashish kerakmi? Yo'q, bo'ldi. Gaplashish kerakmi? Yo'q, shart emas. Hozir men Kiring, gaplashib kiring, beraman. Ichkariga kiring, marhamat, kiring. Kiring. Aka, Telefon qilmaysizmi hech nima? kimga? Yo'q, men telefon qilmoqchi emasman. Ha, Siz qilmoqchi. bilan bir esdalik uchun rasman tutsak. Ya, mayli. Bitta rasman. Ya, mayli. Aka, bitta jo'ralarga ko'rsataman-da, aka. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Ha. Aka, lekin men sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Men sizni yaxshi ko'raman. Rahmat, Bitta quchoqlasam maylimi? Mayli. Rahmat. Men sizni yaxshi ko'raman, aka. Shu jarima maydoni nimasidir borda. Har qanday haydovchini muloyim qilib qo'yadi.